Shu vaflining ichidan dollar chiqarish. Bitta ko'ringlar chiqani. Voy, chiqdi, chiqmadi. Bundan ham chiqmadi. Pul chiqdi. Ikki. Ochingchi ayolani. Voh, man. Ko'rsataymi? Qani? Ko'rsataymi? Qimmatda, xullas, mana. Dollar. Hop. Mana menga rosa chiqyapti. Baxtga qarshi hech yo'q. Xudo xohlasa. Mana bor ekan. Kimga chiqsa, shu egasiga. Mana meniki. Vuy. Bu bor ekan. Ana, bu maniki. Xo'p, bu yoqda 100 mingtalik bor ekan, 200 mingtalik ham bor, 50 mingtalik ham, dollar ham bor ekan. Men faqat pulga qiziq emas, ta'mi ham чётко ekan, men o'zim yedim. Да. Ta'miga qiziqib ham olinglar. Bu yangi Mahsulot, mahsuma. Ha, и bunda hozir har xilcha summa chiqadi. Bundan tashqari umraga ziyorat ham chiqar ekan.